alaykum foydali tv kanalini aziz muxlislari bugun sizlar uchun yana bir psixologik testimizni tayyorladik va bunda siz ekraningizda ko'rib turgan 3 ta soatdan birini tanlaysiz va tanlagan soatingiz ostidagi raqam asosida javoblarni eshitib ko'rishingiz mumkin bu sizga ko'rish orqali ya'ni psixologiyada ko'rish orqali boshqariladigan his tuyg'ularni amalga oshirish ya'ni yuzaga chiqarib berishni namoyon qiladi bunda siz o'tmishda ya'ni o'tgan hayotingizda aynan sizdagi qanaqa og'riqli nuqta ya'ni xatoga yo'l qo'yganingiz yoki o'sha o'tmish xotiralarni eslatishi mumkin qani ketdik bo'lmasam birinchi ushbu soatni tanlaganlar uchun ushbu soat va'dalar bilan bog'liq ya'ni qasamlar bilan sizga aytilishicha oldingi hayotingizda siz ko'p va'da bergansiz lekin buni qilishni xohlamagansiz ya'ni va'da berib bajarishni yoqtirmagansiz odamlar sizdan umid qilishadi lekin siz ularni ko'pincha rav etasiz endi sizning hayotingizda o'tmish bilan bog'liq ko'plab muammolar bo'lishi mumkin sizda doimo pul yetishmasligi mumkin va munosabatlardagi muammolar ham sezilarli darajada bilinadi ushbu vaziyatni to'g'irlash uchun siz so'zingizda turishni va'daga vafo qilishni o'rganishingiz kerak ikkinchi soatimizni tanlaganlar uchun ushbu soat sevgi ramzi ular sizga o'tmishdagi hayotda kuchli his tuyg'ular va birovga mehr qo'yganligingizni ko'rsatadi endi siz hali ham ushbu yukdan xalos bo'lolmaysiz shunday qilib sizning hayotingizda kimgadir kirishi uchun ishonishiga va chindan uni yuragingizga yaqin olishga yuragingizni ochishga qo'rqasiz siz ideal odamlar yo'qligini tushunishingiz kerak odamlarni qabul qilishni o'rganing ya'ni boricha siz orzu qilgan ideal inson har tomonlama mukammal bo'ladi lekin hayotda esa mukammal insonni o'zi yo'q beayb parvardigor va shunday ekan insonlarni yaxshi tomonlari bilan birgalikda ijobiy tomonlarga qo'shib salbiy tomonlarni ham qabul qilishni o'rganing shunda hammasi yaxshi bo'ladi uchinchisi uchinchi soatda siz o'tgan hayotingizda kasb bilan bog'liq bo'lgan muammolarni aytadi balki siz tabib bo'lgandirsiz yoki shifokor bo'lgandirsiz yoki qandaydir xalq mas'uliyati bilan birga ishlaydigan kasb egasi bo'lgan bo'lishingiz mumkin endi odamlar sizni tez tez mehribonbonligingizdan foydalanishlarini his qilasiz ular sizni qalbingizga yaqin olishga qalbini to'kish muammolarini hal qilish uchun oldingizga kelishadi o'zingizni birinchi o'ringa qo'yishingiz va boshqalarga yo'q demoqni o'rganishingiz kerak aziz obunachilarim sizlarga video ma'qul bo'lgan bo'lsa like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang va kanalimizdan uzoqlashmang bizda eng sara video lavhalar ko'ngilochor dasturlar undan tashqari ajoyib psixologik testlar doimo berib boriladi hayotda nima bo'lgan taqdirda ham tabassum qilishni unutmang salomat bo'ling